Ikkinchi hayotga qaytdim deyman. Migren og'rig'i umuman yo'q. Bizani yaxshi bemorlarimizdan bittasi Shoira opamiz 24 kun o'tibdi amaliyotdan keyin, umuman og'riqlar yo'q. Хотя operatsiyadan oldin kuniga 5 ta 6 talab dori ichib tashlaydilar. 18 yil davomida migren xurujlaridan aziyat chekib kelganlar. Mana, 24 kundan beri migren og'riqlaridan asar ham yo'q. To'g'ri aytyapmanmi? To'ppa to'g'ri aytyapsiz. Dorilar ta'sir qilmay qo'ygandan keyin psixotrop va gormonal dori preparatlari, dori vositalariga o'tishgan va bu nojo'ya ta'sirlarni ko'ra boshlaganlaridan keyin sekin bizani topib keldilar amaliyotga. Endi подробно o'zlaridan eshitamiz. Ha, man shu 18 yildan beri shu migren xastaligi bilan qiynalib yurardim. Уже umidimni ham uzib qo'yuvdim tuzalishdan. Bir kun Instagramda shu Medas klinikani, hurmatli Hamidulla Fatullayevich ko'rib, shunda ko'rdimu ishondim tuzalishimga. To'g'ri keldim. Mandan operatsiya amaliyotini o'tkazishdi. Operatsiya juda yam muvaffaqiyatli o'tdi, Xudoga shukur. 24 kun bo'ldi operatsiya bo'lganimga. Migrenni og'rig'im yo'q. Mana u kayfiyatim yaxshi, уже kulib, xursand bo'lib yuribman. Xuddi ikkinchi hayotga qaytdim deyman. Migren og'rig'i umuman yo'q. Judayam minnatdorman shu klinikadan, malakali vrachlarimizdan. Yaxshiyam borsizlar, shuncha bemorlarga davo beryapsizlar. Kim shu migren xastaligi bilan kasal bo'lsa, qo'rqmanglar, kelinglar, ishoninglar. Bu реальный, mana boshimdan o'tgan odam sifatida aytyapman. Man tuzaldim, hayotga qaytdim. Endi уже qarashlarim ham boshqacha bo'lyapti, kayfiyatim ko'tarilyapti. Umuman hech qanaqa og'riq qoldiradigan dorilar ichmadim. Judayam xursandman. Allohga behisob shukur. Shunaqa yaxshi qarashdiki, bu yerdan tuzalib chiqib ketmasangiz uyatda. Manga aytishdiki, shu migrenni shu klinikaga tashlab ketasiz, sog'lom uyingizga chiqib ketasiz deyishuvdi. Rostdan shunaqa bo'ldi, man tashlab ketdim o'sha yerda migrenni. Operatsiyaga qarshi bo'lganlar bo'lganmi? Bo'ldi, конечно. O'zimni yaqinlarim mandan xavotir olishdida, что bu bosh operatsiyasi qanaqadir vahimali tuyuldi ularga. Man ularga quloq solmadim. Shunaqangi og'riq kuchliligidan man tuzalsam bo'ldi dedimda и man ishondimda shu уверенный keldim man. Xavfli ekanmi amaliyot? Yo'q, umuman xavfli Qanaqadir bir emas. nojo'ya ta'sirni Yo'q. ko'rdingizmi? Yo'q, teri ostidan qilishdi. Judayam malakali doktorlar, xodimlar ham yaxshi, shirin so'z, yaxshi gapirib, opajon, opajon deb shunaqa yaxshi qarashdiki, tuzalmasangiz uyaladi, uyatda. Bu yerdan tuzalib chiqib ketmasangiz uyatda. Hayotga boshqacha qarayapman, rejalarim bor, Xudo xohlasa. Уже shunaqa. Rahmat sizlarga, ishinglarni rivojini bersin, yuzinglar Rahmat. yorug' bo'lsin hamisha. Sizlar borsizlarki, mana bizanidagi bemorlar tuzalishyapti, yuzimizga tabassum yuguryapti. Boringlarga shukur. Rahmat, rahmat. Omadinglarni Salomat bo'ling. bersin hamisha. Salomat bo'ling.